Канча болуп атат ошондо? 150 000 сом болуп атат экен. Ооба, кошко, достор, башка 150 000 сом. Shunchaga olaman bo'lmasa. Э, бериң, ey. Bor baraka, ber. Xursandmisan? Bor baraka. Xursandmisan? Aka, Ulug' Mirzo, Odil Mirzo aka turadi. 10 000ga haqi yo'qni 45 oladi mana aka. Ya mana xursand. Bersin, beraman. Bo'ldi, beraman. Haqim ekan. Shashib qoladi, tovoz qog'oz. Yo'q, bo'lmaydimi? Bitib endi. Menga qara. Bo'ldi, ozmoz beringlar, ulug', beraman. Bo'lmaydimi? Hoji aka, endi o'zi turib qo'ying endi o'zi. Odlo, qancha berdingiz? Hoji aka, o'zi bitib qoldi, o'zi butun. Qanchaga chiqdi? Ozmoz beringlar. 55. Hey! Bering, ey. Bor baraka. Odlo, bitta urib qo'ying orasida. 1000 so'm bersin. Berami? Ozmoz beringlar. 157 000ga berib aytadi. Aka, do'stlar, ko'ringizlar, hurmatli do'stim ko'rshilari. Bozorda qiziq eng boshqa. Demadik. 3000 ash yo'l qo'yib bering deyapti. Men Bor, qo'ydimi? Bering, ey. Mana Odil aka. 157 000 ketdi o'shanda. Hozir men sizlarga qo'shqorni bir sira tortib ko'rsatib berayin, do'stlar. Do'stumga qattalingizlar. Aka, do'stlar, жанагы баа болуп калат мынага. 157 000 сомго кетти. Тай экен. 3 жашар тай экен, а? Тай экен. Aka, оттар муш болуп кетти. Tez xabar be. Tez xabar emas, do'stim kanaliga.